13. ko'ngil notinch dedi parovoz osmondan ko'zini uzib bombaga ge qararkan ba'zan ko'p narsaga ko'z yumib ketishga to'g'ri keladi hatto bizdaqalar ham tushunmadim dedi hayratdan dong qotgan bomba qo'rqayapsizmi hozirgina boshqacha gap aytayotgandingiz darrov o'zgardingiz bizning qonunlar temir hech qachon o'zgarmaydi degandingiz de qonunga til tekkizma men uni o'zgarib turadi deb aytayotganim yo'q ko'z yumishimizga to'g'ri keladi dedim de думаdan farqimiz qolmabdi bir safar ko'z yumamiz boshqa payt ko'rmaslikka sezmaslikka olamiz vaqti kelganida esa it ham bir tepib o'tadigan bo'ladi xiringlab iringab so'ng sigaretasini chuqur chuqur tortdi men sendan judayam xursandman bizda qonun bitta xiyonatkor o'ladi tamom bu birinchisi ikkinchisi masalaning tagiga yetmasdan jazo qo'llanilmaydi fohisha bilan uqalovchining gapi haqiqat deb hech kim aytolmaydi boshqa hech kim bilmaydi deb uning gapini bo'ldi bo'mba biladi ramzning o'zi biladi sen tez borib ofitsiantlik qilayotgan bolani ushlab kel ikkalamizning gapimiz allaqachon ramzning qulog'iga yetib bordi bo'mba o'rnidan qimirlamadi zero u parovozning so'zlariga mutlaqo tushunmayotgandi nimaga bezrayib turibsan it hozir qochib ketadi borib tutib kel anavi marazni chaqmoq urganday bo'ldi u o'rnidan turib ichkariga qarab yugurdi yo'l yo qo'liga oldi parovoz haq bo'lib chiqdi xizmatchi yigit kiyinib orqa eshikdan chiqishga tayyorgarlik ko'rib turardi qayoqqa undan bomba miyigida kulib quloq negadir hech nimani yashirmadi xo'jayin tez yetib borishim kerakligini aytdi dedi u xo'jayining kim Shefta. avval bu yoqqa yurchi deb bomba uning qo'lidan ushlab parovoz o'tirgan tarafga yetakladi ular 2-3 qadam bosishlari bilan quloq nima bo'lajagini sezdi va kutilmaganda bombaning qorniga mush tushirdi deya ingrab yubordi bomba va engayib qoldi quloq boyagina chiqib ketmoqchi bo'lgan orqa eshik tomonga yugurdi eshikni ochib tashqariga ikki qadam bosdi shunda kutilmaganda qarsillagan ovoz eshitildi u joyida taqqa to'xtadi va so'l tarafiga o'girilib qaradi ko'zi tinib boshi aylandi gursillab yiqildi olaygan ko'zi ochiq qoldi minidan tutun chiqib turgan to'pponchani puflagan parovoz qurolini shimining orqasiga qistirayotganida hovliqqancha uydan bomba chiqib keldi buning o'rnida sen bo'lishing kerak edi latta dedi parovoz unga o'qrayib u har ehtimolga qarshi shu taraga otgandi mabodo u bilan bo'mbadan shubhalangan bo'lsa albatta ramizga xabar bergan va issig'i borida juftakni rostlagan bo'lishi kerak edi uning nazarida lekin quloq qochishga ulgurmabdi yarim soatlardan keyin dedi parovoz joyiga borib o'tirib pivasini simirib bo'lgach ramiz laychalari bilan paydo bo'ladi jonimizni saqlashimiz kerak ha yigitlarga xabar beraman deb xomtamom bo'lma u sendan avval ularga qo'ng'iroq qilgan hozir hammasi telefonni o'chirgan bu yoqqa yoqqag tayyorgarlik lekin aqli bor odam bunday qilmagan bo'lardi bizni aldab yoniga yonig chaqiradida tincitib qo'ya qolardi ana bu quloqqa ham emas qaytanga kuzatuvni davom ettirishni buyurardi labiga haqoemasasigareta qistirib tutatdi bombani ilk marotaba ko'rib turganday unga baqrayib qaradi bomba noqulay ahvolga tushdi parovozda qizlarning ehtirosli boqishiga o'xshash nimadir borday edi nigohini yerga qadadi sen haqqa o'xshaysan dedi og'zidan tutun chiqarib boplabdi eshakbba boshini ko'tardi qo'liga shishani olib pivo simirdi shishani stol ustiga to'q etkazib qo'ydi parovoz uning xatti harakatiga e'tibor ham qilmadi tomga chiq dedi parovoz biroz o'ylanib turgach ramiz uyga yaqinlashishi bilan peshonasidan otasan faqat xato qilma agar bir martada nishonni aniq ololmasang o'liging itlarga yem bo'ladi xavotir olmang bitta o'q ok bilan ikkitasini ag'daraman dedi -de bomba sakrab o'rnidan turarkan parovoz bu safar ham adashmagan edi oradan yigirma daqiqa o'tmay uning darvozasi yoniga mashina kelib to'xtadi arhad paravoz haligacha tashqarida edi nigohini bir nuqtaga tikkancha pivo simirar sigareta chekardi mashina motori o'chgandan keyingina u to'pponchasini qo'liga oldi xizmatkorlardan birini chaqirib unga darvozani ochishni buyurdi o'zi esa ichkariga kirdi deraza pardasini qiy ochib keluvchilarni poyladi avval yelkalari keng qora kostyum shumdagi to'rt yigit kirdi ular bir muddat kirgan turib qolishdi so'ng yana yurishdi parvoz ramzning paydo bo'lishini intiqlik bilan kutdi biroq u ko'rinish bermadi bor xo'jayiningni chaqir dedi kelganlardan biri xizmatkor yigitga xizmatkor yigitning yuragi quyonniki edi shekilli oyog'i kuygan tovuqday uy tomonga yugurdi ammo kirishga ulgurmadi g'ijingan nafrati oshgan parovozning o'zi chiqib keldi to'pponcha joyiga solingan ko'ylakning ko'krak tugmasidan ikkitasi ochilgan sochi to'zg'igandi uning boqishidan keluvchi yigitlar yer bilan bitta bo'lishdi ha dedi u g'azabini bo'rttirib enangning uyiga kelyapsanlarmi g'oddayib? yigitlar undan bunaqangi popsani kutishmagandi shoshib kalovlanib qolishdi qistaloqlar ishyoqmas dangasalar bu yerda yeb yuribsanlarmi shefni qo'riqlamasdan haligi deya gap boshladi yigitlardan biri parovozning keyingi po'psasidan biroz o'ziga kelib shef kutyapti mashinada it emgan kelishing bilan shu gapni aytsang o'larmiding deya qichqirgan parovoz yondan to'pponchasini olib uning peshonasiga to'g'riladi parovozga tahdid qilish yigitlarga buyurilmagandi shunchaki ular zo'ravonni tashqariga olib chiqishlari va mashinaga o'tqizishlari zarur edi shu bois to'rttalasiyam dovdirab qoldi maraz deb qichqirdi darvozadan kirib kelgan ramiz hali sen mening shaxsiy yigitlarimga shunaqa muomala qiladigan bo'ldingmi u tez tez yurib keldi uning ham qo'lida qurol bor edi uyam arxatni ko'rgan zahoti otib tashlamoqchi edi yigitlarga buyursa ularning qo'llari bilan o'ldirsa ham bo'lardi ammo o'zining ishtahasi zo'rlik qildi qolaversa boshqalarga o'rnak bo'lsin deb uni o'z qo'li bilan o'ldirishni ma'qul ko'rdi biroq u jinoiy to'dani boshqara oladigan bo'lib tug'ilmagandi o'zini har qancha badjahl uddaburon qilib ko'rsatmasin baribir soddalik qilib qo'yardi hozir ham uning kirishi mutlaqo joiz emasdi shundagina tirik qolar ehtimol shu voqea sabab yana ancha muddat hukmronlikni qo'lida saqlab turgan bo'lardi ramaz ko'rinish berishi bilan bomba tepkini bosdi yashin tezligida uchgan temir parchasi ramiz fezining ikki qoshi o'rtasini teshib o'tdi ko'pchilikning nazida temirdan yasalgan u o'q teshib o'tmaydigan uncha munchaga joni chiqmaydigan faqat portlatibgina yo'q qilish mumkin bo'lgan ramiz fevzi og'iz ochishga da ulgurmay gup etib yerga quladi bir necha soniyadan keyin esa joni chiqib ketdi tamom vassalom boyagina uni orqa qilib kirgan va po'pisadan avval o'zlarini sher bilib turgan to'rttala yigitning ham dami chiqib ketdi parvoz otmadi agar otganida ketdilademak paravoz a tayyorgarlik ko'rgan hozircha bittagina ramiz o'ldirildi endi qolganlarni ham temir parchalar bilan teshib tashlashadi o'yinchoq qurollaringni yerga tashlalaring deb o'kirdi paravoz rangi dokadek oqarib turgan yigitlarga yigitlar shoshib qolib birin sirin to'ponchalarni uloqtirishdi shundan so'ng paravoz ham o'yinchog'ini joyiga qo'ydi engashib murdaning kiyimlarini yechib tashladi mana ko'ringlar dedi baqirib yigitlarga bu maraz haqiqiy ramizni allaqachon o'ldirgan uning biqinida xoli bor edi esa yo'q shu yo'qshupaytgacha nusxaga qulik qilib o'q yuruveganlarozdan so'ng tashqaridagilarning hammasi hovliga bostirib kirishgandi o'larga qarashli bo'lgan to'rtala yigitning ham sehrlanganday qotib turishi turishim dovdiratdi qotishdi. Keyin hammasi gapini eshitishdi. Oralarda ramzning haqiqiy holini ko'rganlar ham bor edi. Cho'milish uchun dengizga borishganida hammomda va joylarda Bomba tomdan tushib kelgunicha ular qurollarini yerga tashlashdi. Boshlarini egib, ta'zim bajo keltirishdi. dengizgatazim hammamizning ustozimiz bo'lardi dedi bo'lardiparovoz tantanali ohangda uning uchun o'lishgayam tayyor edik lekin bu maraz uni qaysidir yo'l bilan o'ldirgan va kishi bilmas o'rniga o'tirib olib bizning ustimizdan qilich o'ynatgan barcha uning gapini ma'qulladi chunki qirol o'ldi yashasin qirol marosimi ketmoqda edi qolgan yumush parovoz uchun juda oson kechdi u stolga o'tirdi kechdiguruhning hamma yigitlari birma bir kelib uning poyiga tiz cho'kishdi har biri kelajakda vafo bilan xizmat qilajagini mabodo ontiga xiyonat qilsa har qanday jazoga loyiq ekanligini bildirdi oxirida turdi vaqti kelib haqiqiy ramz paydo bo'lsa albatta uning o'zi hukmronlik qilajagini va u bunga loyiqligini aytdi men sizlardan hech narsani yashirmayman ramizning tirik yoki o'likligini bilmaymiz shuning uchun motam marosimini o'tkaza olmaymiz lekin nusxani vaqtida aniqladik va undan qutuldik buni bayram qilib nishonlasak bo'ladi dedi gapi so'ngida shahar chekkasidagi o'zlariga tegishli restoranga borishdi kayfu safo tonggacha davom etdi u yerga ramizning ko'nglini xushlab yurgan sonya bilan uqalovchi xotin keltirildi eng sezgir farosatli mana shu ikki ayol bugun mukofotga loyiq dedi parovoz va cho'ntagidan ikki taxlam pul oldi umrida qahramonlik nimaligini bilmagan buning ustiga biror marta ham yaxshi gap eshitmagan ayollarga tutdi ular qizarib bo'zarib qo'rqa pisa pullarni olib sumkalariga omonatgina solib qo'yishdi biroz vaqt o'tgach parovoz xato qilganini aslida qahramon boshqaligini aytib pullarni tortib olib qo'yadi deb o'ylashdi yo'q maishatboslik oxirladi hamki ulardan birov pulni qaytib olmadi qaytanga davralariga qo'shishdi sonya bombaning yonida o'tirdi paravozning hukmi shunday bo'lgandi mana ko'rdingmi deb g'uddaydi bomba biz istasak har baloni qilishimiz mumkin dunyodagi biror kimsa bizga bas kelolmaydi sonya jilmayibgina qo'ydi agar bomba mast bo'lmaganida aql hushi joyida bo'lganda sirayam bunaqa demagan bo'lardi bazm oxirlab hamma tarqalgandan keyin sonyaning sochlari bombaning borishiga yoyildi juvon ustalik bilan bir muncha eskirgan esa da lekin sinovdan muvaffaqiyatli o'tgan jozibador so'zlarni ishlatib ko'ngli quvonchga limmolim bo'lgan bombaning ko'nglini ovlash bilan ovora edi ammo paravoz o'sha tunni bedor o'tkazdi chunki endigina yotog'iga kirayotganida ramizning o'limidan uning italiyalik homiysi xabar topganini va aybdorni bir oy ay ichida albatta jazolashnvaendi bu hudud molsiz qoljaginiarhadning yaxshigina kayfi bor edi ammo xabardan keyin bir soat ham o'tmay karaxtligi yo'qoldi o'sha italiyalik mafiozga qanday qilib yaqinlashish mumkinligi haqida o'yladi shuningdek u anglashilmovchilik natijasida qurbon bo'lib ketishdan ham saqlanishi zarur edi chunki o'sha xorijlik zo'ravonning o'zi kelib uni sud qilmaydi hatto uning odamlari ham bu tuproqni bosishmaydi hamma ishni shu yerr bajaradi va qurbon bitta bo'ladi tushdan keyin uyg'ongan shohruh garchi yakuniy qarorga kelgan esa da qog'ozlarning qolgan 5-6 tasini ham o'qib chiqdi va g'alati narsaga guvoh bo'ldi viti timofeevich ilgari 2 marta qamoqxonada o'lgan o'likxonaga keltirilgan va u yerdan tirilib chiqib ketavergan ishning oxirida aleksey amaki o'zining xulosasini ham yozib qo'ygandi agar shu bo'lmaganida shohruh shubhasiz tanish bilishi orqali katta pul evaziga qutulib ketavergan degan xulosaga kelardi vitaliy timofeevich edgar gusman andrey medvedev arkadiy sarokin hammasi bitta odam o'zining tanasini bemalol boshqara oladi u o'zi istagan paytda murdaga aylanishi va xohlaganida tirilishi mumkin o'lganida uning yurak urishi to'xtaydi tabiiyki tomirlarda ham qon aylanmaydihqanday mohir shifokor ham uni chqaradi lekin u turmaning maxsus o'likxonasida o'ziga qayta jon bag'ishlab 'an turdi uning o'rniga boshqa o'lik yotqizilib yoriladi ashaddiy jinoyatchi esa ichak chavog'idan ayrilgan murdalar bilan birga umumiy qabristonga ravona bo'ladi qarabsizki ozodlik naqd buni uch to'rt kishidan boshqa hech kim bilmaydi deyayd amaki shohruh boshqa bir qog'ozga aleksey amakining gaplarini to'laligicha ko'chirib oldi so'ng sochilib yotgan qog'ozlarni tartib bilan to'plab papkaning ichiga soldi ishni nimadan boshlashni bilmay boshi qotdi vitya timofeevich u o'ylaganchalik sodda emasdi Demakki, osonlik bilan uni bo'lmaydi. qizlari ota onasi garovga olingan taqdirda ham u birorta karomat ko'rsatib tuzoqdan omon chiqib ketishi va aksincha o'zini qiyin ahvolga solib qo'yishi mumkin. U choy ichayotgandi. choyi allaqachon tugagan shunday esa da de, bo'sh piyolani labiga tutib yana dasturxonga qo'yardi yulduz birpas kuzatib turdi kulgisi qistadi tutdi birozdan so'ng eriga ichi achidi nega o'zingizni bunchalik qiynayapsiz deya so'radi shohruhga tikilib shohruh etib unga qaradi vaziyat o'ylaganimdan ham qaltisroq ekan vitya timofeevich faqat bitta odamdan u ham bo'lsa do'sti padarlanati vitya do'stining qizini zo'rlab keyin o'ldirgan buni aleksey amaki aniqlagan va shuning uchun ham unga tegin olmagan bo'lmasa allaqachon o'ldirib yuborgan bo'lardi dedi shohruh va piyolani nariroqqa surib qo'ydi yulduz shohruhning aleksey amaki bilan tanishligidan bexabar edi shu boisdan birma bir o'zi bilmaydigan narsalarni so'radi shohruhning yuzi goh jiddiylashdi goh labida tabassum paydo bo'lib aleksey amaki haqida so'zlab berdi ma'lum muddatga vitya timofeevichning qo'rqinchli basharasini unutdi va biroz yengillashgandek bo'ldi vitan qo'lga tushirishning yagona yo'li aleksey amakini ishga solish dedi yulduz diqqat bilan erning gaplarini eshitgach bir marta u o'sha ablagning og'riq joyini topdimi yana topadi shoshmang orqangizdan kuzatib yurgan bo'lsa demak aleksey amakidan xabar topishgan uning siz bilan bog'lanishi nimalarga olib kelishini vitya yaxshi biladi bir xabar olib keling bir necha soniya xotiniga qarab turgan shohruh o'rnidan turdi da shosha pisha tashqariga otildi u ketishi bilan negadir yulduzning yuragi tez ura boshladi bir necha marta chuqur chuqur nafas oldi baribir ichki siqilish bosilmadi eshik yoniga ikki marta borib keldi qani endi bu qurg'ur yurak o'zini bosib olsa tipirchilagani tipirchilagan qafasga tushgan qushday nihoyat eshik ochildi hovliqqancha shohruh kirib keldi uning ko'zi olaygan hansiragancha nafas olardi o'ldirishibdi dedi u hayajonni hayajonini olmay. xotini ikkovini so'yib ketishibdi qo'l oyoqlarini bo'laklarga bo'lib tashlashibdi barcha qo'shnilar to'planishgan faqatgina biz bexabar o'tirgan ekanmiz u padarlanat ikk yigit nima qilib o'tiribdi uyda ko'zlarini televizordan olishmaydi darvoqe bolalar xonasida shohruh bilan yulduzning himoyasi uchun ikki yigit xizmatga shay edi ular faqat buyruq berilgandagina xonalardan chiqar er xotinning gaplariga mutlaqo gap so'z bo'lib o'tdi ular bo'lsa mutlaqoagap etishmaydi manqurt deysan undan boshqasi emas boshqa Başka bo'lganida zaboni bo'lardi kallasi yurardi. shohruh ularni unuta yozgandi. ayniqsa oxirgi 2 kun ichida undan oldingi kunlari zerikkanida ular bilan birga qarta o'ynagandi O'zlar haqidagi gapni eshitgan yigitlar yugurib xonalardan chiqishdi maymunjon yeb o'tiribsanlarmi marazlar deb baqirdi shohruh qanaqangi latta tepsa tebranmassanlar shunday ekan bosib o'tirmaysanlarmi uylaringda bu buyoqda pishirib qo'yganmidi sekinroq dedi yulduz erini tinchlantirish uchun ko'rmaysanmi bularning ahvolini podyezdda ikki odamni o'ldirib ketishar ketisharkanu he ikkalangniyam tuqqan namuncha dedi qizarib ketgan yulduz sal o'zingizni bosing shohruh unga o'krayib qarab qo'ydi da baxtiyorga qo'ng'iroq qildi kuni kecha u bilan gaplashgandi aka bozorga chiqib tirikchilikni qilaveraylikmi nafas olishimiz ham zerikarli bo'lyapti harna odam shamollaydi da degandi baxtiyor kesatishni enangga qilasan deb shu zahoti uni uzib olgandi shohruh sababi uning asabi joyida emas chiganlik ustiga chiganlik chiqib turibdi buning uchun kimdir baloga qolishi kerak ku ana shu baloga qolgan baxtiyor bo'lgandi kecha zerikayapman deganmiding dedi shohruh baxtiyorning ovozini eshitishi bilan zeriktirmaydigan qilib qo'ydingiz qo ku aka o'tiribmiz bosib deya javob qildi baxtiyor kulib unda tuxuming jo'jaga aylanib ketadi kecha bir reklamani ko'ruvdim futbol bor ekan o'n besh minut ichida yetib kel shamollab kelamiz sruhendi uning g'alati qiliqlari yulduzni ajablantirmay qo'ygandi u erining gaplariga kuldi bu odam ilgaridan shunday bo'lgan yoki juda tez o'zgargan deya xayolidan o'tkazdi so'ng ko'p noaniq gapiryapsiz bu ham shubha uyg'otadi dedi haqiqatan ham bugun futbol bo'larkan borib tomosha qilamiz bahonada gaplashib olamiz dedi biroz chiroyi ochilgan shohruh hozir chiqib ketishingiz biroz noqulay pastdagilar padezdan chiqadigan har bir odamdan shubhalanishadi yaxshisi o'zicha xo'jayin bo'lib olganlarga telefon qilib sizni bezovta qilmasliklarini so'rang deya erining ko'ziga boqdi yulduz menimcha bu narsa allaqachon aytilgan yo'qsa uyimizning hamma yog'ini ag'dar to'ntar qilib tashlagan bo'lishardi boi men ketdim ehtiyot bo'lib o'tir shoruh chiqib ketdi yulduznegadir bo'shashib qoldi to'g'risi o'ksindi ilgari sira bunaqai bo'lmagandi ayniqsa bundan uch to'rt oy ilgari o'shanda yulduz haddan ziyod mag'rur edi erkaklarni mensimasdi o ojiz nusxasi deb o'ylardi ayollarni juda ustun qo'yardi har jihatdan makkorlikda alilikd o'ylardiki vaqti kelib butun dunyoni ayol boshqaradi erkak zoti oila tashvishidan nariyog'iga o'tolmay qoladi lekin hozir adashganini his etib turibdi bir erkak qoshida uning o'zi boshini egdi endi o'sha şey erkak nima desa hammasini qiladi oddiy itoatkor ayol shohruh mashinaga o'tirgandan keyin ham baxtiyorga tuzuq quruq gapirmadi faqat stadionga kirayotib yonma yon o'tirganlarda topshiriq berdi vitya timofeevichning onasi otasi va opa singillarni tezda qo'lga olishni va bir joyga to'plashni buyurdi ish shunchalik silliq bo'lishi kerakki biror zoh ham sezmasin baxtiyor gol urilayotgan vaziyatda hayqirish asnosida ko'nglingiz xotirjam bo'lsin hammasini xamirdan qil sug'urganday bajaramiz dedi shohruh avvaldan futbolga ko'p ko'pam qiziqavermasdi shu bois bitta koptokning ortidan quvib yurgan yigirma ikkita odamni tomosha qilish zerikarli tuyuldi shu ham o'yin bo'ldimi joningni berib o'ynamaysanmi jaraq jaraq pulni olganingdan keyin dedi atayin baqirib keyin o'rnidan turib stadionni tark etdi u futbol tomoshasiga borib kelishiga bor yo'g'i yarim soat vaqt sarfladi shohruxning tez qaytishi yulduzni ajablantirdi tinchlikmi tez qaytibsiz deya so'radi yoqmadi dedi shohruh vitya timofeevichning telefon raqamini terarkan chaqiruv tovushi bo'layotgan mahal xotiniga ko'z qisdi endi telefon qilib po'stagini qoqsa yarashadi vitya timofeevich negadir go'shakni ko'tarmadi bunday kezlari o'jarligi qo'ziydigan shohruh qaytadan raqam terdi sendan xafaman dedi vitya timofeevich salomaliksiz aslida men sizga xuddi shu gapni aytmoqchi edim insofni unutib qo'yganingizni ham qo'shimcha qilib qo'ysam yomon bo'lmasdi bo adashmasam roman fedorovich seni yoshgina do'stim deb atardi men ham shunday desam ruxsat berasan degan umiddaman gapni chu'valashtirmang shartmidi men yashaydigan uyda qotillik qilish maqsadingiz nima o'zi qilayotgan ishingizni butun dunyoga jar solib bildirib qo'ymoqchimisiz indamasam ashadiy jinoyatchiga chiqarib qo'yasan go'llikka solmang o'zingizni ortimdan odam qo'yganingiz haddingdan oshma kim deb o'ylayapsan o'zingni hozir men moskvadaman ertadan keyin peshinda yetib kelasan ko'proq dam olib yuboribsan shekilli hozir yoningga yigitlardan biri boradi nima ish qilishingni tushuntiradi tushuntiraditimof shunday deya birdan aloqani uzdi birdashohruh ko'ngiliga tugib qo'ygan gapni aytolmay qoldi alam qilganidan telefonni devorga toplab urdi soin bir marta dakka eshitgach shohroh uyga kelishi bilan uning yonida paydo bo'ladigan yigitlarga yuzlandi ko'chaga chiqilaring keyin boshqa rayonga o'tib baxtiyorga telefon qilasizlar aytinglar ishni hozirdanoq vaqt judayam tig'iz dedi yigitlar ketishgach o'n daqiqa o'tmasdan eshik qo'ng'irog'i jiringladi yulduz eshikni ochganida ro'parasida ozg'in ko'zoynakli peshonasini ajin bosgan qirq yoshlar atrofidagi bir kishi turardi men shu yerda shohruh bilan uchrashishim kerak edi dedi u favqulodda bo'g'iq qo'pol ovozda kiring deya unga yo'l bo'shatdi yulduz shohruh hali hanuz asabini jilovlay olmagandi hatto yulduzga ham vitya timofeevichning gaplarini baland ovozda aytgandi birdan ko'zoynakli kishining yoqasidan oldi o'ldiraman dedi baqirib ikkimizning ajalimiz bir kunda keladi deb sira o'ylamagan ekanman dedi shu holdayam xiringlashga uringan kishi mening ismim boris shunchaki borya deb chaqirsang ham roziman u shohruxni masxara qilayotganga bundan uning battar qoni qaynadi jag'iga urib iyagini maydalab tashlagisi keldi qo'ying nega kelganini biling avval dedi yulduz erining qo'lidan ushlab nihoyatda aqlli qaylig'ing bor ekan deb yulduzni maqtagan kishi bo'ldi borya gapir dedi uning yoqasidan zo'rg'a qo'lini no olgan shohruh boris darrov qo'ynidan bitta konvert olib unga uzatdi shohruh konvertni ochib qaradi surat ikki kishi tushgan biri ayol ikkinchisi erkak har ham jilmayib turibdi er xotinga o'xshaydi rasmga tushgan jyar qandaydir dengiz bo'ylari erkak ham ayol ham cho'milish kiyimida alek kozlov oltmish ikkinchi yilda tug'ilgan deya izoh bera boshladi bora yonidagisi o'ynashi o'tgan yili yozda dubayda suratga tushgan sen shu odamni yo'q qilishing kerak albatta avval oilasini ular sankt peterburgda turishadi bitta o'g'li bilan kozlov bizni aldagan hozir amsterdamda qochib yuribdi yaqinda yashash manzilini topdik oilasi bilan o'ziga to'rt kun ajratilgan odam emassanlar dedi jahli chiqqan yulduz bola bilan ayolda nima gunoh ishimiz shunaqa dedi unga o'shayib boriya ikkala qo'lini ham yoniga yozarkan ishinggayam so'qindi shohruh bilganing dedi baris bamaylixotir va cho'ntagiga qayta qo'lini tiqib samolyot chiptasini oldi birga uchamiz shuning uchun senga chiptani berishim shartmas ha yana bitta gapni aytib qo'yay uyingdan hech qayerga qimirlama aks holda buyruqni boshqa odam bajaradiyu xonimchang murdangni yurtingga olib ketish haqida bosh qotirishga majbur bo'ladi qo'rqitmoqchimisan meni dedi qo'li musht bo'lib tugilgan shohruh qanday xohlasang shunday tushun deb baris ortiga burildiyu uydan chiqib ketdi shohruhning vujudidan ter quyilar asab tolalari taranglashgan ko'zlari olaygan qo'llari musht bo'lib tugilgandi shohruh aka o'zingizni bosing dedi uning ahvolidan xavotirlana boshlagan yulduz hamma narsaga chora bor ular adashayotganliklarini hali bilishganlaricha yo'q qaytangga shunday qilganlari ma'qul qanday qilib yosh bolani o'ldiramane jahl ortidan tusholmay qiynalayotgan shohruh siz sirayam unday qilmasligingizni yaxshi bilaman yuring avval o'zingizni bosib oling keyin hammasini ikkovlashib hal qilamiz yulduz erini o'pib qo'ydi uni mehmonxonaga boshladi bu safar uning o'zi shohruhga aroq quyib berdi shunday qilmasa bo'lmasdi chunki yigitning qaynagan qoni tomirlarni yorib yuborishi hech gap emasdi shohruh bostirib bostirib ikki piyola ichganidan keyin biroz o'ziga keldi siz moskvaga yetib borishingiz bilan men ham bu yerdan ketaman demak u yog'iga siz erkinsiz faqat bir iltimos nihoyatda ehtiyot bo'ling yulduz gapini davom etkazolmadi o'qchidi yuvinish xonasiga yugurdi qayt qildi shohruh uning peshonasidan ushlab turdi yuzini yuvishga yordamlashdi yulduz o'ziga kelgunicha biroz vaqt o'tdi uchinchi kun dedi holsizlanib qolgan yulduz erining bo'ynidan qucharkan nima uchinchi kun so'radi hayron bo'lgan shohruh uch kundan beri ahvolim shu yo'g'e nega unda men bilmayman xotiningizga e'tibor bermaysiz deb nim tabassum qildi yulduz yomonroq narsa yeb qo'yganmiding men ham avval shunday deb o'ylagandim lekin endi bo'yimda borligini sezib turibman